Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan Jetnik. O'tgan videodagi ko'rsatgan aktivingiz meni qoyil qoldirdi. Lekin o'sha video izohlarida juda ko'pchilik mendan Dakovis haqida video qilishimni so'radi. Ularning aytishicha, Dakovis dunyoning eng kuchli Minecraft o'yinchisi ekan. Birinchi kommentlardanoq bu kanalni o'rganib chiqishni boshladim. Va shuni bildimki, uni videolari shunchaki fake. U videolarda kuchli reaksiya va tezlik bilan juda ko'p Minecraft o'yinchilari, hatto Dream va Teshni Blade'ni ham xohlagancha o'yinchoq qilib o'ldirib tashlayapti. Agar esingizda bo'lsa, Teshni Blade 2022-yilgacha dunyoning eng kuchli Minecraft o'yinchisi edi. Lekin Dakuavis uni o'z videosida Freeze up. I knew now I found the flow. I'ma need you to keep up, not slowing down anymore. What you want, don't ever call me a side. Aytgancha, mana o'sha brat. Xullas, uni videolari fake. Dream bir marta ham u bilan o'ynamagan. U Dreamning hype'iga shunchalar o'chki, hatto shortslarning har uchtasini birida fake Dream qatnashgan. Buni qarang, Dakovis kanalida ko'rishlar soni 2 milliarddan oshibdi. Halol mehnat. O'zingiz o'ylab ko'ring, YouTube tomonidan dunyoning eng kuchli Minecraft o'yinchisi deb tan olingan Dream katta youtuberlarning hype'iga o'chib Dakovis bilan o'ynarmidi? Albatta yo'q. Men Dakovis hech bo'lmasa video fakeligi haqida video описаниясida biror nima qoldirganmikin deb tekshirib ko'rgandim. Lekin u yerda Think you ever really knew me. I run quite a distance too. In some ko'rib turganingizdek u yerda aytarli hech narsa yozilmagan. Faqatgina videoda taniqli blogerlar qatnashgani va videoni bir yildan beri to'plab yurgani haqida gapirilgan. Dakovis videosida taniqli blogerlar xuddi NPC ga o'xshab qolgan. Xullas, Dakovis videolari fakeligini bilib oldingiz degan umiddaman. Hammaga rahmat, hammaga xayr. Jetnik, Jetnik, the Minecraft.